Assalomu alaykum, hurmatli, qadri baland qadrdonlarim, sog' omonmisiz? Bugun 2025 yilning 26 iyun sanasi, hafta kuniga payshanba. Har doimgidek Samarqand viloyati Oqdaryo tumani Yangiqo'rg'on chorva bozoridan bugungi video syomkamizni olib boramiz. Bugun Yangiqo'rg'on chorva bozorini narxlarini bir qator tanishib boramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, подписаться, obuna tugmalarini bosib qo'ying. Mana shunday ko'rinishdagi layklar bor. Bir marta bosib qo'ysangiz, ko'pchilikka tarqalishiga yordam bo'ladi. Ana unda boshladik. Assalomu alaykum. Akalar, mana yosh xunojinchilar qatoridamiz. Aka, nechi puldan? 8,5 million so'mdan egalaridan aytilyapti mana. Aka, bozor nima so'rayapti? 7,5, 73, 7, hamma har xil. 7 million 300, 7,5 million so'ralyapti bozor. Aka, bir joyga olaman desa, hammasini nechi puldan qilib berasiz? O'tib beraman 8dan. 8dan o'tib berasiz. Barakasini bersin. Mana zo'r xunojinlarimiz. Yosh xunojinchalarimiz. Uzoqchalar nechi puldan, aka? Bular 11,5ga 10 million so'm aytilyapti. Rahmat, aka. Yaxshi. Bu bittasi navozchami? Qancha berasiz? Bunisi shu xunojin, ha? Mana bunisi navozcha, bu 11,5 mi navoz? Bunisi 10 million. Bozor nima so'rayapti, bozor? Ikkovi bir joyga 17,5. Ikkovini bir joyga 17,5 million bozor so'ragan, azizlar. Bular necha oylik bu buzoqchalar? 2 oylik. 2-3 oylik buzoqcha deyishyapti. So'rang, aka. Mana shu, mana xunojinlar qatoridamiz, akalar. Bo'ylari birdan ziyod. Nechi puldan ekan, aka, bular? 8,5 million so'mdan egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'rayapti, aka? 8dan bozor so'ragan. Barakasini bersin. Qaysi biri savdo bo'lyapti, aka? Mana 7,5 savdo qilyapti. Men kuzatib boraman buni har kuni. Rahmat. 7,5ga beray. Obunachilarimiz. 7,5 million so'm mana shu ukamiz so'rayapti mana. Yaxshi so'raldi. Siz nechi pul deyapsiz? 8 million bering. 8 million egalaridan aytilyapti. Nima qosoq olibdi, bo'lmasa siz Dehqonga bering, dehqon baraka topsin, aka. Mana yana g'ilojinlarimiz. Nechi puldan bular, aka? 9 million so'mdan egalaridan aytilyapti. O'tib ketingizlar, o'tib ketingizlar. Bozor nima so'radi ikkalasini? Buni nima so'radi bozor? Mol sizniki emasmi, aka? Aka, buni nechi pul deyapsiz buni? 7,5 7,5. 10 million. Bozor nima so'radi? 7 million 800 ga berilmagan, akalar. Mana shu munojillarimiz savdo bo'lyapti. Egalasini bir joyga 13 million so'rayapti. Egalaridan berilmayapti. Mana sigir bo'ladigan g'ilojlar. Aka, nechi pul bular kattalari? Ikkalasi bir joyga 22 million so'm egalaridan aytilyapti mana. Sigir bo'ladigan g'ilojinlar, akalar. Bozor nima so'radi? Bozor so'ramabdi. Sotilib ketsin. Mana shu munojirimiz savdo bo'lyapti. Aka, qaysini savdo qilyapsiz? Bir joyga qancha? Mana shu ikkalasi. Shu ikkalasi bir joyga 19 million so'm so'ralyapti. Bo'ylari biri 15. Kattasini, uni kichkinasini bo'ylari biri 10 plus. Akalar, mana sigir bo'ladigan g'unojinlarimiz. Bo'ylari biri 15 plus. Nechi puldan narxlari? 12 deyapmiz, buni 13 deyapmiz. 12 million, 13 million egalaridan aytilyapti mana. Judayam zo'r, chiroyli. Egasi sho'rib o'rganib qoldi. Yangi videoga chiqaryapti, deyapti. Bozor nima so'rayapti? Bozor ikkovini 21,5 so'rayapti. Mana shu ikkalasini 21,5 million bozor so'ragan akalar. Aka, bular nechi puldan? 12 dan deyapti. 12 million so'mdan aytilyapti. Akalar, bo'ylari biri 15 plus. Buniki biri 10 plus. Bozor nima so'radi? 20 so'rayapti. 20 million bozor so'ragan, berilmagan. Barakasini bersin. Mana sigir bo'ladigan uloqchilar, akalar. Bo'ylari biri 15 plusdan. Nechi puldan narxlari? 12 million so'mdan kami bor. Bozor nima so'rayapti kamiga? 10,5 milliondan. 10,5 million so'mdan bozor so'rayapti ekan, akalar. Chorva Media. Chorva Media uz. Yakini qo'lim ushlab qo'ying. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Подписчиг ingiz bo'laman. Obunachilarimiz mana. Biri Telegramdan yozuvdim sizga, javob yozmadingiz. E'tibor qilmaganman aka. Sog' bo'ling, mayli. Omon bo'ling. Aka, nechi puldan bular? Qaysi? Mana shu qator. 11dan mana 12. Qidak 1 2 3 11 milliondan. Bu mana kattasi qora 12. 12 million. Bozor nima so'rayapti, aka? Qancha? Qaysini? Umuman mana shu 11 dan deganlaringiz nechi puldan so'radi? Hozir 10 so'rayapti. Ular Ala, shved alani 10 million mana shu so'ralgan, berilmagan. Juda ham chiroyli. Barakasini bersin. Ikkala mana. Yosh buqachalar. Necha oylikdan bular? 3 oylikdan deyishyapti buqachalar. Necha puldan narxlari? 10 million so'mdan. Bozor nima so'rayapti, bozor? 8,5 milliondan bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. Barakasini bersin, sotilib ketsin. Akalar, mana. O'qizchalarimiz. Bo'ylari 1.5 plusdan. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Necha puldan deyapsiz, aka, bularni? 13 million so'mdan egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'rayapti, aka? 12 300 dan, 12 300 dan berilmagan. Akalar, bo'ylari 1.5 plus. Olarimiz. Necha puldan ekan, aka, bular? 13 million so'mdan. Bozor nima so'rayapti? 12 milliondan berilmagan. Akalar, kattasi bo'ylari 1.10, kichigi 95 plus. Necha puldan, aka, narxlari? 11,5 million kichigi, 14 million mana kattasi. Bozor nima so'rayapti, aka? 10 million 300 ming so'm kichkinasini so'ragan, 12 million 800 ming so'm mana kattasini so'ragan. Barakasini bersin. Mana bu qochalarimiz yana. Necha puldan bular? 15,5dan bo'lsa 15. Ha, bular 15,5 milliondan. Bunisi 15. Bozor nima so'radi? 13,5, 13 so'rayapti. 13 million bozor so'ragan kattalarini. Barakasini bersin. Akalar, mana buqalarimiz uchtasini 41 millionga olishdi mana shu akalarimiz mana. 1, 2, mana bu uchinchisi. 41 million, baraka bo'pti. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin. Mana shu akalarimiz olibdi mana. Nimani qayermi jiyan? Nimani qayer? Zo'r mollar ekan. Zo'r ekan lekin. Mana boqamiz. Necha pul narxi? 16 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'rayapti, bozor? Bozor nima so'radi? Bozor nima so'radi? 13,5 millionga berilmagan, akalar. Mana buqalarimiz. Boqsa bo'ladigan buqalardan. Necha puldan narxlari? 17? 17 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'rayapti? Hali bozor so'ramagan. Sotamiz. Nechi pul aka? Kami bor. 20 milliondan kami bor. Ha. Bozor so'radimi? Manasini 18,5 dan o'tib berdi ya. Bunisini 16,5 dan o'tib berdi. 18,5 dan o'ng tomondagisi, chap tomondagisi 17 dan. Barakasini bersin. Akalar, qaysi savdo bo'ldi? Nechi pulga oldingiz buni? 15 millionga olinibdi akalar. Aka, nechi pulga oldingiz? 15,5 million so'mdan olinibdi. Yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Olgan ham sotgan ham baraka topsin, zo'r. Buqalarimiz akalar. Bo'ylari 1.20 plus. Aka, nechi puldan bular? 17,5 million so'mda egalaridan aytilyapti. Kami bor. Bozor nima so'rayapti? Bozor nima so'rayapti? 16 milliondan bozor so'ragan. Tepa ekanda bu. Tepmaydi. Oyog'ini ko'taryapti. Achchiq qilyapti aka. Barakasini bersin. Nechi puldan buqalarimiz? Nechi puldan? 16? 16 million so'mdan egalaridan aytilyapti. Ey! Kanaldanmi? Qaysi kanal? Chorva Media uz. Voy, mana, voy, mana. Akalar, mana o'zimizni mesli buqalardan. Mana. Esdan boradi. 22 milliondan. 18,5 ga berilmayapti, hozir so'ralgan. 18 million so'raldimi? 8500 so'raldi. 18 million 500 ga berilmabdi akalar, mana shu buqamiz. Oqsa bo'ladigan buqalardan. Juda ham zo'r. Barakasini bersin. Agar xatolangiz kelsa, beraman. Bo'ldi. Mana shu ukalarimiz. Nechi pul deyapmiz? 28 million so'm egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'rayapti? 23,5 million bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. Bu-chi? 28 deyapti, 24 deyapti. 24 ga berilmagan, 24 million. Yaxshi buqalarimiz akalar. Telefon nomer Telefon 99 99lik 216 216 24 66. 24 66 raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Uylarida ham bor, ismlari O'tkir. Kattaqo'rg'onni moli. 21 million so'mga baraka bo'pti. Olgan ham sotgan ham baraka topsin. Mana. Boqsa bo'ladigan buqalarimizdan. Nechi puldan ekan aka bular? 25 million so'mdan egalaridan aytilyapti, kami bor. Bozor nima so'rayapti aka? Ikkalasini bir joyga 43 million bozor so'ragan. Barakasini bersin. Mana buqamiz. Nechi pul ekan bu? Narxi nechi pul? Narxi 25 million egalaridan aytilyapti. Mana orqa tarafda. Bozor nima so'radi? Bozor so'ramagan. Egalari tushdi o'zi. Mana buqalarimiz. Oqsa bo'ladigan buqalar. Nechi puldan narxi? 35 milliondan egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi? Ha, ikkalasi, ha? Ikkita ala. Bozor nima so'radi bozor? Ikkalasini bir joyga 57 million bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. Mana shu buqamiz savdo bo'lyapti. Aka, nechi pul so'rayapsiz? 18 million 700 da endi, ha? Ha, 18 million 900. O'sha akalarimiz savdo qilib turibdi. Ana egalari. O'z joyiga boribdi aka. Mana shu buqamiz. Mana shu semental buqamiz akalar. Bo'ylari 1,5. Aka, nechi pul ekan narxi? 60 million egalaridan aytilyapti. Mana orqalari juda ham zo'r. Ikkovi bir joydami? Aka, bozor nima so'radi? 60 ming so'mdan taroziga so'ragan. Berilmagan. Olindimi? Mana yana bir sementalimiz akalar. Juda ham zo'r boqilgan. Mana akalar. Живой вес ga 900 kilo, 950 940 atrofida keladi akalar. Aka, nechi pul deyapsiz? 55 deyapmiz. 55 million so'm egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'radi aka? Taroziga qanchadan so'radi taroziga? 58 dan taroziga so'ragan akalar. Mana boqamiz. Barakasini bersin. 60 mingdan bo'lsa berasiz taroziga. Telefon raqam 99lik 161 97 78 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Barakasini bersin. Akalar, mana sigirlar qatoridamiz. Biz ham bir ajoyib chiroyli sigirimiz. Aka, nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi ola o'kizcha. Nechta suti bor? 15 litr suti bor ekan. Bolasi nima edi bolasi? Navosmi? Bolasi Navoscha mana shu. Narxi qancha deyapmiz? 33 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'rayapti? 28 millionga berilmagan akalar. Va tutamlari hammasi butun, ha? Bu sigir nechi pul? 33 million aka. 33 million. Bolasi uxlayotganmi? Ha, shu uxlayotdi bolasi. Nima edi bolasi? Navoschami? Bolasi navozcha ekan. Nechta suti bor? 13 ta suti bor. Nechinchi bola o'sha? Ikkinchi bola. Bozor nima so'radi? 26,5 millionga berilmadi, ha? Barakasini bersin. Mana shu yosh mana sigirlarimiz. Bu nechta tuqqan bu? Birinchi bolasi akalar, bilinib turibdi mana o'zi. Bolasi qaysi biri? Aka, necha pulga oldingiz buni? Qancha? 14 million 300 ming so'mga olinibdi akalar mana shu bebola. Nechta suti bor? 20 ta suti bor ekan. Qaysi biri bolasi? Shumi bolasi? Ko'ring aka, ha, inshaalloh. Navozmi bolasi? O'kkizcha bolasi. Bolasi navozcha ekan, o'kizcha. 45 deyapmiz bular. 45 million so'm egalaridan aytilyapti, akalar. Bozor nima so'radi bozor? Bozor 41 qilyapti aka. Birinchi bolasi. Birinchi bolaga 41 million bozor so'ragan, berilmagan. 15 ta suti bor. 15 14 ta suti bor. Barakasini bersin. Qayerda mollari edi bular? Jomboylik. Jomboydiki. Telefon nomer 99lik. 99lik 242 242 67 67 33 raqamlariga murojaat qilaverasiz. Ismingiz kim? 30. Inomjonga. Olaman. Mana egalari. Nima deb yozsam chiqadi aka? Chorva Media Uz. Mana semental sigirimiz. Bolasi navozcha. Mana sigirimiz. Bu nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bola, ha? Ikkinchi bola deyishyapti. Suti nechta? 20 litr suti bor. Orqalaridan ko'ramiz hozir. Mana orqalaridan. Narxi nechi pul narxi? 65 kami bor. 65 million so'm kami bor deyishyapti. Bozor so'radimi? 55 million. 55 millionga berilmagan, akalar. Telefon raqam 93lik. Qancha? 035 73 79 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Aka, sotildimi? Necha pulga ketdi aka bu? 70 million. 70 million dedi, lekin 70 millionga olmaydi. Stoldan qo'yaveraveradi 70 million. Bitta ko'p bor. Lekin barakasini bersin. Mana. Bolasi nima edi? G'unojinmi? Bolasi g'unojinchi ekan, akalar. Nechta suti bor? 10 litr suti bor. Nechinchi bola mana shu? Ikkinchisi akajon. Uchinchi bolasi ekan. Tutamlari hammasi javob, ha? Butun. Bozor nima so'rayapti aka buni? Bozor 26 27 so'rayapti. 26 million, 27 million bozor so'ragan, egalaridan berilmagan. 27 ga qo'shilsa berib yuboramizmi? Kelishamiz aka. Garantiyalik mol aka. Telefon raqam. Telefon ishlatmaydi. Telefon ishlatmaydi ekan. Akalar, mana. Juda ham bir baland shved sigirimiz. Buni bolasi qaysi biri? Bolasi o'zi onasiga yetyapti mana. Necha oylik bo'ldi bolasi, G'unojinchi? Necha oylik? 4-oyga ketdi. 4-oyga ketyapti. Nechta suti bor? 15 litr suti bor ekan, akalar. Narxi nechi pul aka bu? 50 million so'm egalaridan aytilyapti. Nechinchi bolasi edi o'sha? Egalaridan birinchisi deyishyapti. 50 millionga 50 million deyapsiz, nechi pulga so'radi bozor? 45 millionga berilmagan, akalar. Mana sigirimiz. Bolasi navoz. Sigir. Aka, nechinchi bolasi bu? Uchinchi bola deyishyapti egalaridan. Nechta suti bor? 15 litr suti bor ekan. Bolasi 6 oylik bo'ldimi? 6 oylik bo'ldi deyapti bolasi, mana shu bolasi. Narxi nechi pul aka buni? 55 million egalaridan aytilyapti. Bozor qancha so'rayapti? 48 million so'm bozor so'ragan, berilmagan. Akalar, juda baland sigir. Zo'r. Aka, qaysi biri savdo bo'lyapti? Mana shu sigirmi? Mana shu sigirimiz savdo bo'lib turibdi, akalar. Bolasi nima edi, o'kizchami? Bolasi o'kizcha, nechinchi bolasi? Ikkinchisi. Ikkinchisi. Nechta suti bor? Aka, nechi pul so'rab turibsiz? Nechi pul so'rayapsiz? 25,5 million so'mga pashti baraka bo'lyapti. 25,5 million so'm, akalar, mana shu sigirimiz so'ralyapti. Bering, bering, yaxshi so'rabdi. Pul sanayam. Pul sanayam bir gap bo'ladi. Siz Savdosi ishingizdan turibdi, akalar. men ishim. Oldingdan so'rayman men ham, siz barakasini. Aka, Nechi pul olindi shu sigir? Ha, sotilmabdi. Bu sigirlarimiz, akalar. Bolasi nima edi, aka, buni? Bolasi o'kizcha ekan. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bola deyishyapti. Nechta suti bor? 5 litr suti bor ekan. 5 litr sutiga nechi pul deyapsiz? 24 million. 24 million. Bozor nima so'radi? 21 ga berilmagan, akalar. Mana bolachasi xunojincha. Nechinchi bolasi bu? Uchinchi bola. Uchinchi bola deyishyapti. Nechta suti bor? 6-ta bu. Narxi nechi pul, aka, buni? 25 deyapti. 25 million egalaridan aytilyapti. Mana shu sigirchamiz. Aka, bozor nima so'radi? 21 millionga berilmagan. Barakasini bersin. Mana yana bir sigirimiz. Bolasi nima buni bolasi? Irg'ochimi? Bolasi irg'ochi ekan. Nechinchi bolasi? 5 bola deyishyapti. Nechta suti bor, aka? Suti nechta? Aka, hali 5 kun o'tgan ya. Suti 2-3 Ha, hali aniq emas. Akalar, suti aniq emas, hali 5 kunlik bo'ldi deyapti bolasini. Mana orqalarida. Aka, narxi nechi pul narxi? 25 million egalaridan aytilyapti. Bozor so'radimi? Bozor so'ramagan. Barakasini bersin. Mana yana bir sigirimiz. Bolasi g'unojincha. Aka, nechinchi bolasi bu? 2. Nechta suti bor? 10 litr suti bor. Bozor nima so'radi, aka? Bozor so'ramagan. Mana sigirlarimiz. Aka, nechi puldan, aka, sigirlar? 22 million so'mdan hammasi, ha? Nechinchi bolalar mana bular? Mana bunisi birinchi tug'ishimi? Birinchi tug'ish deyapti. Bolasi Novvoscha. Ikkalasi ham Novvos, ha? Bozor nima so'rayapti, aka, bularni? 20 milliondan bozor so'ragan. Bunisi nechinchi tug'ishi? Qayerda mollar, aka, bu? Telefon raqam qoldiramizmi? Barakasini bersin. Nechi pul deyapsizlar, aka, buni? 23 million so'mdan kami bor. 19 700 qilyapti. 19 million 200 aka, 700 so'ralyapti. Mana o'kizchasi, aka. Mana bolachasi. 19 million 700 so'rayapti, egalaridan berilmayapti. Chorva Medios. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar? Yaxshimisiz? Obunachilarimiz omon bo'lsinlar. Mana shu sigirimiz savdo bo'lyapti. Bolasi Navvoschi ekan. Mana shu. Aka, nechi pul so'rayapsiz sigirni? 20 dan biror nima o'ziga qo'yib berdim, qaytib ber deyapti. 20 dan o'tib ketib akamiz so'rab turibdi mana shu. 20 ga ham bo'lmaydi deyapti. Yaxshi so'rabdi lekin. Nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul bo'ldi? Tayson. Nechi pul bo'ldi bu? 26 million. Mana yana bir sigirimiz. Bolasi nima edi, aka, buni? Bolasi urg'ochi ekan, 16 ekan. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bola. Nechta suti bor? 8tasi. 8 litrga javob deyishyapti akalar. Bozor so'ragan nechi pul bo'ldi? 19,5. 19,5 million so'mga akalar berilmagan sigirimiz. Mana yigitlarimiz. Так, sigirimiz bo'g'oz sigir. 8 oylik a? Bolasi 8 oylik qorindagi bolasi. Nechinchi bolasi qorindagi? Birinchi. 20 million so'm ha? Bozor nima so'radi? 18 million bozor so'ragan. Aka, bu ham bo'g'ozmi? Necha oylik? 7 oylik deyishyapti. Kalgov variantlaridan. Nechinchi qoringa bu? Ikkinchisiga. 2ga bo'g'oz akalar. Necha pul deyapsiz narxini? 20 deyapti. 20 million so'm egalari. Bozor nima so'rayapti? 16 millionga berilmagan akalar. Barakasini bersin. Aka, bo'g'ozmi sigir? Bo'g'ozmi? Qisirmi? Mana yaka sigirlarimiz qisir. Necha pul ekan narxi aka buni? 15 million egalaridan aytilyapti. Bozor qancha so'radi? 12 ga berilmagan. Bo'g'ozmi sigir? Necha oylik bo'g'oz? 3 oydan oshgan. Akalar 3 oydan oshgan deyishyapti. Mana sigirimiz bo'g'oz deyishyapti mana. Hozir suti bormi? Nechta sut beradi hozir? 4 litr suti bor ekan akalar, yakka sigir ham bo'g'oz. Qancha bo'lsa? 13 bo'lsa berasizmi? 13 million bo'lsa berib yuboraman deyishyapti. Aka, bu qisirmi, bo'g'ozmi? Bu necha oylik? 8 oylik bo'g'oz ekan akalar. Mana shu sigirimiz. Nechinchi qoringa bu? 4-chi qorin. 4-chi qoringa bo'g'oz. Narxi nechi pul? 25 million. 25 million. Bozor nima so'radi? 20 million so'radi. 20 millionga berilmagan akalar. Nima kanal aka bu? Chorva Media Uz. Mana shu g'unojinimiz savdo bo'lyapti. Aka, bu qochganmi? Qochganmi? Qochmagan. Aka, necha pul so'rayapsiz? 14 million. 14 million so'm so'rab turibdi. Egalaridan beriladi. Mana shu akalarimiz so'rayapti 14 million so'mga. Simental sigirimiz mana. G'unojin. Bo'g'ozmi bu? Qochgan. Necha oyligini bilasizmi aniqmi? 11 oylik bo'lsa kerak. 2 oylik. 2 oylik deyishyapti. 11 oylik. Tuya go'shti yesa 11 oylik bo'ladimi? Buni arabcha ham borku. Aka, necha pul deyapsiz buni? 30. Bozor so'rayaptimi? So'rayapsanmi sen? Necha pul so'rayapsan? Yo'q, sho'rik so'rayapti. Necha pulga? 25 million. 25 ga berilmayapti akalar mana shu hozir. Zo'rmisan zo'r? Yaxshi, Xudoga shukr, yaxshi. Bolalaring hammasi. Akalar, mana bo'g'oz g'unojinlarimizdan 7 oylik bo'g'oz deyishyapti egalaridan. Aka, necha pul deyapsiz narxini? Buni aka 25 deyapti. 25 million egalaridan aytilyapti. 7 oylik bu. 7 oylik bo'g'oz. Birinchisiga, ha? Birinchisiga Tish buzmagan hali. Bozor nima so'rab turibdi, aka? Ha? Bozor nima so'rab 20 turibdi? million, 20 million 500 so'rayapti. 20 million 500 ming so'mga berilmagan akalar. Уже yilin solishni boshlabdi mana. Akalar, mana shu g'unojinimiz mana boya olgandik. 24 million so'mga baraka bo'ldi mana. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin. Necha pul savdo bo'lyapti bular? 17,5. Aka, 17,5 dan mana shu akalarimiz so'rab turibdi, mana savdo qilishyapti. Baba. 3, 4, 5, 6, 7 ta bo'lmasa. Bitta qo'shdim man sizniki. Yettitasi nechi pul? Aka, 17,5 million mana shu berilmayapti. Aka, bering, yaxshi so'rabdi. Akajon, bozorda oxiri bo'lyapti. Hech kimda haq qolmadi. Bitta ikkita emas, hammani ko'rib bo'ldingiz. To'g'rimi? Aka, bering. Aka, dehqonchilikka bermaysizmi, aka? Mana. Yana bilmadim. 18 beraveramiz. Akajon. Egalaridan 18 million deyapti mana. Ey aka. Aka, Pulni aytdim. Mana shu yettitasi savdo bo'lyapti, akalar. Qaysi kanal bu? Chorva Media Uz. Baraka toping. Bunga shuni chiqadimi? Обед ga chiqadi, aka, обед ga. Bo'ldi. Bergiz, aka. Aka, bering, yomon so'ramabdi, zo'r so'rabdi lekin. Hayır, so'rasi. Yetuga bir joyda 17 million 200 ming so'm haq qoladi. Aka, 200 ming so'm qo'shdi, lekin zo'r bo'ldi, aka. So'raverin bemalol. Bo'la yaxshi bo'lsa, aka, bunga qarang. Barakasini bersin. Akalar, hali ham savdosi bo'lib turibdi. Akalarimiz hali ham savdo qilyapti. 17 200 ga chiqdimi? 17 million 200 ming so'm. Bering endi. Mana bering. Ha. Tushunmadim. Aka, bir nimani gapiring, odamga bir gapni qo'shasiz. Shunday muhit ham tushyapti, do'stlar. Tushundingizmi? Lekin so'raganim yo'q-ku. Bir joyda bo'lsa. Hey, bering yana. Nima o'rtamizda 300 mingmi? Shu shuni tagida berib qolay. Ketdi ana, baraka bo'ldi. Qanchaga? 17 million 500 ming. 17 million 500 ming so'm baraka. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin. Rahmat. Mana shu akamiz oldi. Nima Keng manadan chiqadi. Men ayni qo'yganman yana ostiga. Mana shu to'rtta qo'y nechi pul baraka bo'ldi? 1, 2, 3, 4 Nechi pulga? 12 million so'm baraka bo'libdi, akalar. Mana jipsiz akimidi, Otabek aka. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin. Bu yer emas, bu yoq to'ngda ko'rsin. Baxtkimi qo'ylar? Yaxshiroq qildi qo'ylar. Gap yo'q, zo'r. Taliq o'tiribdi bular o'zi. 3,5dan bermadim, 3 milliondan bergiz, shoptaliq o'tiribdi. Mol aka.